Sahnada Buxoro Davlat Universitetining Univer jamoasi. Nima qilish hali chiqqan amirishni oqa qilib o'tiribmiz. Endi shu joyga bir kulgili gap aytish kerak edi. Olim aka shu harakatlaringni o'zi kulgili dedilar. Asello. Arqadagi parkning pana joyidan u tegmang odamlar ko'rib qoladi. Degan ovoz keladi. Ana urmali toshkentliklar, bular Buxorodan kelgan, bularga muxlislik qilmaymiz, qiychuv qilmaymiz, bularga ruhiy ta'sir qiladi deb ovora bo'lmanglar. Mana orqada o'zimizda shuncha muxlis bor. Akalar, mana sahnaga chiqdik-ku. Bir niya 5 ta narsalar haqida gaplashaylik. Masalan zamdekanlar haqida. Bu zamdekanlarni emas niya bizni? Yo, bu zamdekanlarni o'zi niya bizni emas. Bu zamdekanlarni oxirgi paytlarda qilib yurgan ishlarini niya bizni bo'lyapti. Mana bu ham mayli, endi jonim seni juda sog'indim. Ana shunday deb aldab chaqirganda zamdekan xonasiga kelding. Mana soliq yo'nalishi o'qiyman-ku. Bilasam soliqlarni ko'paytirish kerak. Nafas olganga soliq qo'yish kerak, yurganga soliq qo'yish kerak, migrantlarga soliq qo'yish kerak, yo'qdan ko'paytirish kerak. Bildi. Alisherjon, o'zingni bos. Alisherjon, yaxshi bo'ldi. Bildi. Sening monopoli duest. Salom bering. Endi bular bilan chiqdim-ku, salomim esimdan chiqdi. Esimga kelsa Instagramga joylashtiraman, kirib ko'rasizlar kimga qiziqadi. Ey, Parizoda. San, u yoqqa bordi. Bu nomer, san u yoqqa bordi. Ey. Menga qarang, nima qildingiz shunda o'zingiz? O'lmagan ko'zlariga qara, bir qarachiqlar u yoqqa, bir qarachiqlar u yoqqa. Şu iş çıkıldı bunlar. Nemege? O zaman olmayken tırlar arkaya gider. Ey, Kolokcan. Ha? Bana böyükka, bana Parizoda böyükka falan var. Ey, bir duruşun bile, şu duruşun. Ne madem yoksa? Şu duruşumuz gelme. Ha? 40 bin tane, 80 bin tane garanti veriyoruz. Ey, omay qara. O bir vaqtlar mana buvilarimiz 10ta, 12ta tug'ib medal olganlar. Bu yoshlar qo'rqmasdan 40 mingdan 80 mingtagacha garant beryapti-ku. Demak, biz Univer jamoasi o'z chiqishlarimizni boshladik. Hozir qizlar chiqish kerak edi, sizni ko'zlaringiz bor-ku, salto aylanish kerak edi, chiqolmay qo'ydi. Va
Va nihoyat biz uchrashdik. Marhamat, tasavvur qilib ko'ring. Barchamiz bilamizki, Qashqadaryoliklar juda ham ko'p go'sht iste'mol qilishadi. Ana endi esa Qashqadaryoda endigina tug'ilgan qo'zichoqning birinchi aytayotgan gapi. Men qira tug'ildim. Xush kelibsiz Qashqadaryoga. Uzr, nafas olishga chiqdim. Marhamat ko'ramiz o'z xotinini qaynonasi oldida noxos urib yuborgan er. Sök yuborgandir mujid. Hakiyam. Ye, oyjon. Sök opsiz og'zni bajara olmayapsizmi? Yo, birdan chiqib ketdi endi oyjon. Qana birdan chiqib ketishi mumkin? Endi noxo chiqdi oyjon. Ya, qo'yinga nima deysiz? Yo, yo. Qana? Qo'yinga uyaltirmang o'zingizni. Ya, du secho. Barchamiz yoshligimizda bir marta bo'lsa ham ushbu o'yinni o'ynab ko'rganmiz. Marhamat ko'ramiz ushbu o'yindan original bir holat. Samolyot! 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 Raketa! Xotin, xotin, men qara onang ketdim onang. Qara ketaman. Men kutdim. Qani? Davay, aytingni qil. Ha. Rahmat. Birinchi arbobayda sizlar bilan Buxoro davlat universitetining univer jamoasi bo'ldi. Rahmat.